O'g'lim. Tak. O'tir. O'tir, o'tir. O'g'lim. Onang o'lgandan keyin hamma ishlar menga qolib ketdi. Bir uylantiray ham demading a? Ha, mayli. Eslaysanmi, o'g'lim? Qilib qo'ysang tagingni tozalab yurardim. Ichimdan bo'lib qolsa, ovozi eshitilmasin deb ko'chaga chiqib ketardim. Seni uyg'otmay deb ovozi baland edi. Ha, mayli. Bavini esladingmi? Onang kirlarni bavida yuvardi. Hamma dog'lari ketardi. Bavi zo'rda. O'g'lim. Yana qancha umrim qoldi bilmayman. Agar men ham o'tib ketib qolsam, ona ikkalamizni haqqimizga duolar qilib turasanmi? Va'da berasanmi? Nima? Va'da beraman dadajon demaysanmi? O'g'lim, men senga серьёзно gapiryapman-da, jon kuydirib gapiryapman. Va'da beraman dadajon de, nima qiyinmi? Va'da beraman, dada. Yo'q, mana nos chekka, mana ho'kiz nos chekka, man shuncha gapirib yotibman, mana nos chekib olgan.